Yakkasaroy tumanida biznesiyle uchun shundoq shotorustavelli ko'chadan kirganda mana bu dom bilanı orqasida ikinci liniya bo'yotdi 6 sotiq biznesiyle uchun. Fasadimizani razmeri 36 metr, uzunasiga bo'lsa bunaqasiga 17 metr. Uglovoyda joylashgan, o'zi eski hovli sotilyapti. Buzib qurish uchun, biznesiyle uchun idealli taklif. Bu yon tarafimizni ko'rayotganingizda hovlimizni oldi taraflari zelenoy zona qilib qo'yilgan. To'g'ri, bu peridamovaya territoriya. Bu yo tarafimiz ham peridamovaya territoriyasi qotdi. Misol uchun, bu yerda agar gostinitsa yoki shunga o'xshagan biznes center qilinsa, oldi tarafida bemalol parkovkalar qilib qo'ysa bo'ladi. Uyimizning fasad qismi mana mana shundan boshlanadi. Uzunasiga 36 metrli hovli, 6 sotixli joy biznesingiz uchun hujjatlari tayyor. Bir kunda nomingizga o'tkazib beriladi. Sotilyapti. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Joyi egalarini biz reklama qilib berdik. Bunaqasiga Salamantina mahalli, bu yo tarafimizda shunda Shotorustavelli ko'chasida mana mana shu Novostroyka orientir. Shunda to'g'risida Uglovoy hovli. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.